Qish mavsumida aholining elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoji ortadi. Shu bois undan foydalanishda har bir fuqarodan hushyorlik talab qilinadi. Kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida joylarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Yong'in xavfsizligi oyligini namunali o'tkazish uchun tizimga daxldor barcha vazirlik va idoralar tomonidan tegishli dastur asosida muayyan ishlar tashkil etilyapti. Respublikamizning barcha hududlari singari Namangan viloyatida ham yong'in bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish borasida korxona, tashkilot va mahallalarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Matbuot anjumanida tizimda mutasaddi tashkilotlar bilan yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar, jumladan yong'in xavfsizligi oyligi doirasida hududda o'tkazilgan reyd va targ'ibot tushuntirish tadbirlari tahlil qilindi. Xodimlarning jangovar shayligi va kasbiy ko'nikmalarini mustahkamlashda joylarda olib borilayotgan taktik amaliy mashg'ulotlarning o'rni muhim ahamiyatga ega. Bundan tashqari, viloyat gaz elektr tarmoqlari xodimlari bilan hamkorlikda turli korxonalarda profilaktik tadbirlarning o'tkazilishi sanoat quvvatlarining uzluksiz faoliyat ko'rsatishiga zamin yaratayapti. Yong'in xavfsizligi oyligini ayni kunlarda o'tkazilayotgani bejiz emas. Boisi aynan mana shu damlarda isitish moslamalariga bo'lgan talab keskin ortadi. Ba'zi bir yurtdoshlarimizning yong'in xavfsizligi qoidalariga yetarlicha amal qilmasligi oqibatida noxush holatlar yuzaga kelayotgani hech kimga sir emas. Shu bois viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari aholi yashash joylari, ta'lim maskanlari, jamoat tashkilotlarida keng qamrovli targ'ibot ishlarini olib borishyapti. Jarayonlarda yong'in xavfi yuzaga kelganda e'tibor qaratish zarur bo'lgan jihatlar xususida ko'rgazmali vositalar orqali ma'lumotlar berilyapti. Odatda yong'inlar gaz va elektr energiyasidan noto'g'ri foydalanish, oddiy hayotiy xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaslik oqibatida yuzaga keladi. Keyingi paytda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan hududlarda olib borilayotgan tushuntirish, targ'ibot ishlari amalda kutilgan natijasini berayapti. Uchtepa tumanida qator maskanlarda tashkil etilgan targ'ibot tadbirlarida ishtirokchilarga yong'inlarning kelib chiqishi, ularning salbiy oqibatlari, favqulodda holatlarda qanday harakat qilish zarurligi borasida ma'lumotlar berildi. Eng muhimi oylik doirasida maktablar, oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari va davolash muassasalari maskanlari, ishlab chiqarish korxonalarida, o'zini o'zi boshqarish organlarida yong'in xavfsizligi bilan bog'liq jarayonlar, texnikalar, umuman aholining bu tilsiz yovni bartaraf etishga qaratilgan tayyorgarligi monitoring tariqasida yana bir karra sinovdan o'tkaziladi. Bu esa joylarda yong'in bilan bog'liq holatlarning keskin kamayishini ta'minlamoqda. Tizim vakillarini tashvishga solayotgan muammolardan biri bu bolalar ishtirokida sodir bo'layotgan yong'inlardir. Ularning oldini olishda, xavfsizlikni ta'minlashda targ'ibot ishlarini olib borish o'z samarasini beryapti. Olmazor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari ayni kunlarda maktablarda, maktabgacha tarbiya maskanlarida bo'lishib, ishtirokchilarga yong'in xavfsizligining bir qarashda oddiy, ammo hayot uchun muhim bo'lgan qoidalarini o'rgatib borishmoqda. Jarayonlarda favqulodda yong'in yuzaga kelganda birlamchi o't o'chirish vositalarini ishlatish tartibi ham tushuntirilyapti. O'quvchilarga nazariy bilim berish bilan birga amaliy mashg'ulotlarning o'tkazib borilishi va ular turli ko'rgazmali qurollar yordamida o'tilishi o'zining ijobiy samarasini beryapti. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Toshkent viloyatining Ohangaron shahrida erta tongdan yig'ilish o'tkazildi. Unda favqulodda vaziyatlar, hokimiyat vakillari, tuman gaz va elektr tarmoqlari xodimlari ishtirok etishdi. Hudud sektorlarga bo'lingan holda bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar taqsimlandi. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar va is gazdan zaharlanish holatlarining oldini olish maqsadida tegishli xizmat vakillaridan iborat ishchi guruhlar tuzildi. Ma'lumki, qishning sovuq kunlarida gaz, elektr energiyasi ko'magida isitish moslamalaridan foydalanish keskin ortadi va ular yong'in chiqish xavfini oshiradi. Shuning uchun ham mahallalar hududida bunday qurilmalarni ishlatish qoidalari tushuntirib borilyapti. Mavjud kamchiliklar joyida bartaraf etilmoqda. Ijtimoiy tarmoq obyektlari, ta'lim, tibbiyot muassasalari, jamoalar o'rtasidagi uchrashuvlar ham aynan yong'in xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq mavzular doirasida bo'lmoqda.